Assalomu alaykum, Avtol kanalimizni qadrli muxlislari, obunachilari, Avtol kanalimizga xush kelibsiz. Sizlar bilan YouTube orqali g'oyibona ko'rishib turganimizdan bog'oyatda xursandmiz. Qadrli obunachilar, bugun ham inshaalloh sizlarga eng arzon hamda sifatli va yaxshi bo'lgan mashinalarni taqdim etish arafasidamiz, ko'rib baho berasiz deb o'ylaymiz. Videorolik boshida bir narsani aytib o'tsak, ko'pchilik voha taraflardan mashinalar so'rashyapti. Imkon qadar biz eng arzonlaridan, sifatlilaridan taqdim etyapmiz. U tarafdan to'g'risini aytadigan bo'lsak, narxlar juda ham qimmat. Shuning uchun sizlarga eng arzon va sifatlilarni taqdim etyapmiz. Ko'pincha Toshkent zonalaridan chiqyapti. Kimda-kim mashinasi bo'lsa, ya'ni sotmoqchi bo'lsa, bizga murojaat qilsin. Kanalimizda bepul, beminnat reklama qilib beramiz. Ekraningizda Telegram manzilimiz turibdi. Agar siz kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, iltimos podpisasini bosib qo'ying. Bu bilan siz hech narsa yutqazmaysiz. Shunchaki biz chiqargan arzon, sifatli bo'lgan mashinalarning videoroliklari, agar videorolik chiqishi bilan sizlarga darhol xabar bo'lib yetib boradi. Shuning uchun podpisasini bosib qo'ying, like bilan bizni qo'llab-quvvatlang. Kommentariyada, eng muhimi kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirishni unutmang. Agar ma'qul kelsa ma'qul kelyapti, ma'qul kelmasa ma'qul kelmayapti deb bemalol yozib qoldirishingiz mumkin. Gapni ko'paytirmaymiz, qisqartirgan holatda gapni videorolikimizni boshlaymiz. Qani, ketdik. Videoroligimizni 1985-yilda ishlab chiqarilgan Forza Capio avtomobil bilan boshlaymiz. Hadavoylari zo'r ekan, rangini ko'rib turibsiz, to'q qizil rangda. 4 ta balon yangi, rasxod yo'q deyshyapti. 100 talik temir metan gaz balonlariga ega ekan, generalniki berishar ekan agar dokumentiga keladigan bo'lsak. Bu avtomobilga egalar 3000 dollar so'rashyapti. Kimga ma'qul kelsa bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Mashinaning holatini rasmlarda ko'rdingiz, ekraningizda esa telefon raqamlari turibdi. Keyingi avtomobilimiz Malibu 1 3-chi pozitsiyali avtomat korobka ekan, 2012-yilda ishlab chiqarilgan, bosib o'tgani 116 000 km. Kamchiligiga keladigan bo'lsak, petnos bor ekan, kriloda bir qar joyi qirilgan ekan, qolgan joylari toza ekan, rangi qora rangda. 4 ta yangi balonlar o'rnatilgan, yoqilg'isi 92 benzinga yurgan, narxi 14600 dollar. Kimga ma'qul kelgan bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Mashinani esa har tarafdan ko'rdingiz. Menimcha, mashina yaxshi darajada, usta bilan borib ko'rib olaverasiz. Bu avtomobil Toshkent shahriga qarashli. Nexia 1 avtomobilni ko'rsatamiz, ya'ni Nexia 1 ni Nexia qilingani 2002-yilda ishlab chiqarilgan sons holatdagi Nexia 564 000 km masofani bosib o'tgan. Albatta, aytib o'tganimizdek, ushbu avtomobilni Nexia 1 ni Nexia 2 qilishgan holati yaxshi, benzinga metanga yuradi, narxi 3900 dollar. Kamchiliklari haqida bizda ma'lumot yo'q, variantga yo'q ekan, faqat naqdga. Kimda kim sotib olmoqchi bo'lsa, ekrandagi telefonlarga bemalol tortinmay qo'ng'iroq qilaverasiz. Marg'ilon shahriga qarashli. Matiz Best avtomobilni ko'rsatib o'tamiz. Konditsioneri yo'g'idan 2007-yilda ishlab chiqarilgan, 340 000 km masofani bosib o'tgan, kraskasi toza ekan, rangi oq rangda. Metan gaz balonlar o'rnatilgan, xohlasangiz benzinga, xohlasangiz metanga yurishingiz mumkin. Bu avtomobilga 3400 dollar narx qo'yishgan, hech kim aytganiga sotmaydi. 3000 baholab bemalol menimcha kelishib olsangiz bo'ladi. Avtomobil Andijon shahriga qarashli. Lada Niva avtomobiliga qiziqqanlar uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan ushbu Vaz Lada Niva avtomobilini ko'rsatib o'tsak, mexanika 1.8 avtomobil motoriga ega, 33 000 km masofani bosib o'tgan, bor yo'g'i. Umumiy holatiga keladigan bo'lsak, mexki diska tonirovka qilingan ekan, tumanli faralar bor, oynalar isiydi. Ushbu avtomobil audio sistemalari bor. O'rnatma telefonlarigacha berib yuborishar ekan, bulutlari, signalizatsiya tizimlarigacha mavjud. Gidravlikali rul, ABS, qishki rejim ham bor ekan, sportni rejimi ham bor. Bu avtomobilga egalari 10 000 dollar so'rashyapti, hech kim aytganiga sotmaydi. Bemalol qo'ng'iroq qilib narxini kelishib olaverasiz. Ushbu avtomobil Xorazmning Urganchiga qarashli. Nexia 3 avtomobilni ko'rsatib o'tsak, 2019-yilda ishlab chiqarilgan, avtomat korobkaligidan, ya'ni 4-chi pozitsiyaligidan, 1.5 avtomobil motor, 60 000 km masofani bosib o'tgan. Umumiy holatini rasmlarda ko'rib turibsiz, ortiqcha maqtashning keragi yo'q. Ichki holatlariga o'tamiz, ya'ni avtomobilda umumiy texnik holatiga o'tadigan bo'lsak, mexki diskalar bor, tumanli faralar bor, oynalar sid albatta. Qo'yingki
Nexia 3 da qanday narsa bo'lishi kerak bo'lsa, deyarli hammasi bor. Konditsioner, xavfsiz yotiqchalari, o'rindiqlari isiydi, ABS-lari bor, center zamoklariga ega. Narxi 8,500 dollar. Kamchiligi haqida esa bizdan ma'lumot yo'q. Ushbu avtomobil Toshkent shahriga qarashli. Jentra avtomobilini so'raganlar uchun ko'rsatib o'tsak, birinchi pozitsiyalik 2017 yilda ishlab chiqarilgan, rangi ko'k rangda, mexanika 80 000 km masofani bosib o'tgan. Bu avtomobil texnik holatiga keladigan bo'lsak, oynalar albatta isiydi, tumanli faralar bor, gidravlikali rul, sentr zamok, ABS, konditsioner, signalizatsiya tizimiga ega. Rul Malibu rul ekan, pioner magnitofonlari bor, mijikar pultlari, to'rtta baloni yangi ekan. Zapas gazi umuman tushmagan, salon yaxshi akkuratni haydalgan ekan, gaz balonlari bor ekan, bemalol gazda yurishingiz mumkin. Ushbu avtomobil 80 000 km masofani bosib o'tgan 1.5 abyom motorlariga ega. Narxi 8 000 dollar. Kimni qiziqtirgan bo'lsa qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Avtomobil Toshkentga qarashli. Forza avtomobiliga qiziqqanlar uchun 2012 yilda ishlab chiqarilgan, holati yaxshi bo'lgan ZAZ Forza avtomobilini ko'rsatib o'tsak, avtomobil mexanika rangi olcha rangda, ko'rib turibsiz, to'q qizil rang desak ham bo'ladi. 1.5 abyom motor 85 000 km masofani bosib o'tgan. Avtomobil texnik ko'rikdan o'tgan. O'rindiqlari albatta isiydi. Bort kompyuteri bor, xavfsiz yotqichalarga ega, ABS, konditsioner, park tononiklar, gidravlikali rul, sentr zamok, oyna isitgichlari hamma yo'q ishlaydi, faralari ham yaxshi darajada, ko'rib turibsiz. Umumiy holati menimcha juda ham a'lo. Narxi 4700 dollar. Qiziqqanlar darhol qo'ng'iroq qiling. Bu avtomobil ham Toshkentga qarashli. Endi sizlarga Kobalt avtomobilini ko'rsatib o'tsak, 2014 yilda ishlab chiqarilgan, birinchi pozitsiyali, rangi oqidan, 1.5 abyom motor 244 000 km masofani bosib o'tgan, oq rangliligini aytdik, yengil qochishmali disklar, ya'ni mexanik disklar, oynalari isiydi, audio sistema, gidravlikali rulga ega, umumiy holati menimcha yaxshi darajada. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 6700 dollar, hech kim aytganiga sotmaydi, bemalol tortinmay qo'ng'iroq qilaverasiz. Ushbu avtomobil ANDIJON viloyatiga qarashli. Yana bir Kobalt avtomobil ko'rsatib o'tsak, birinchi pozitsiyali, taksi qilaman deganlar uchun, ya'ni Kobaltda taksi qilaman deganlar uchun 2013 yilda ishlab chiqarilgandan, mexanika albatta 1.5 abyom motor 170 000 km masofani bosib o'tgan, rangi och sariq rangda. Audio sistemalari bor, gidravlikali rulga ega. Narxi 6.5 ming, qo'ng'iroq qilishingiz mumkin, ekraningizda telefon raqamlari turibdi. Bu Kobaltimiz Buxoroga qarashli. Keyingi avtomobilimiz Moskvich avtomobil ishqibozlari uchun ko'rsatib o'tsak, albatta obunachilarimizdan kelgan. Bu Moskvichimiz 1985 yilda ishlab chiqarilgan, ya'ni Moskvich 412. Metan gaz balonlari bor, 75 talik, 4 ta baloni yaxshi holatda motor qilingan ekan. Motor yaxshi holatda, mosta umuman ovoz yo'q, kraskasi polni qilingan, salon holati ham yaxshi, linolom qilingan ekan. Dokumentlari joyida. Bu avtomobil, ya'ni Moskvichimiz obunachimizni oshnalarini nomida ekan. Bemalol davernis beriladi, qo'rqmasdan olishingiz mumkin. Ushbu avtomobilga 15 million so'm narx qo'yishgan, 11 million so'mga berishmagan. Buni ham e'tiborga olib qo'yasiz. 11 da tepasida bemalol so'rashingiz mumkin. Avtoal kanaldan ko'rib qo'ng'iroq qilyapmiz desangiz, albatta xudo xohlasa tushib berishadi. Ekraningizda telefon raqamlari turibdi, bemalol qo'ng'iroq qilaverasiz. Yana bir Kobalt avtomobilini ko'rsatib o'tsak, shu yeriga birinchi pozitsiyalikdan bunisi ham, lekin bu delfin rangda, mexanika 1.5 abyom motorlariga ega. Ushbu avtomobil oynalari isiydi, gidravlikali rulga ega, texnik ko'rikdan o'tgan, pul sarflashning hojati yo'q ekan. Bu avtomobil birinchi pozitsiyaligini aytdik, yana qo'shimcha nimalarni aytib o'tsak ekan, menimcha qo'shimcha narsalari yo'q. Narxi 6,500 dollar, agar variantga kelsangiz ko'ramiz deyishyapti. Xullas qalam 6,5 ming dollar so'rashyapti. Kimda kim puli ozroq bo'lsa, menimcha egalarini ko'nglini olsangiz, variantga ham berib yuborsa kerak. Avtomobil Toshkentga qarashli. Lasetti avtomobilni ko'rsatib o'tsak, birinchi pozitsiyaligidan, o'zi bugun asosan birinchi pozitsiyali mashinalar to'g'ri kelib qopti qandaydir. 2013 yilda ishlab chiqarilgan ushbu Lasetti avtomobili mexanika rangi oq rangda, 1.8 abyom motorlariga ega, 508 827 km masofani bosib o'tgan.
Kamchiligiga keladigan bo'lsak, avtomobil polni kraska qilingan, rasxodlari yo'q, holati yaxshi. 2,5 ming dollar bo'lsa, qolganini kelishsa ham bo'lar ekan, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Menimcha yaxshi narx, iloji bo'lsa 5 ming naq qolganingiz yaxshi. Menimcha buni balki o'tib ham berishsa kerak. 5 ming naq qo'yishgan, 4,5 ming atrofida berib yuborsa kerak. Egalaridan so'rayverasiz. Asaka tumaniga qarashli, ekranda telefon raqamlari turibdi. Damas avtomobiliga qiziqayotgan obunachilarimiz uchun, ya'ni Damas avtomobili sotib olaman, yaxshisidan uchrasa deb yurgan obunachilarimiz uchun 2007-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilini ko'rsatib o'tsak, umumiy holat yaxshi, endi ortiqcha gapiradigan joyimiz yo'q. Salon holatlarini ko'ryapsiz, tashqi ko'rinishini ko'ryapsiz. Menimcha yaxshi holatda metan gaz balonlar o'rnatilgan. Albatta, sizga ma'qul kelsa usta bilan ko'rib olasiz. Hozir mashinalarga to'g'risi ishonch yo'q. Bu avtomobilga 5000 dollar narx qo'yishgan. Hech kim aytganiga sotmaydi. 4,5 atrofida menimcha berib yuborsa kerak. Ma'qul kelsa qo'ng'iroq qiling. Farg'onaga qarashli ushbu Damas avtomobilimiz. Va nihoyat Nexia 2 larga ham yetib keldik. 2009-yilda ishlab chiqarilgan Dons mexanika, rangi olcharangda, ya'ni 9 yil rangda, benzinga, metanga yuradi. Ushbu avtomobil 20300 km masofani bosib o'tgan, ya'ni 20300 km masofani bosib o'tgan ekan. Umumiy holati menimcha yaxshi holatda. Kamchiliklari haqida bizga ma'lumot berishmagan. 4000 dollar narx. Ushbu avtomobil qarshiga qarashli, bemalol qo'ng'iroq qilaverasiz ekrandagi telefonlar orqali. Keyingi Nexia 2 avtomobili Sons 2009-yilda ishlab chiqarilgan mexanika, rangi oq rangda, 1,5 obyom motor, benzinga, metanga yuradi, 350 ming km masofani bosib o'tgan. Mexki diskalar panoramali tomga ega, tonirovka qilingan, ya'ni lyuklar bor. Ushbu avtomobilni kuzov holatini ko'rib turibsiz, yaxshi holatda. Dugalar bor ekan, bagajniklar bor ekan, ko'p narsalar bor ekan menimcha. Ma'lumot berishlariga qaraganda, faralar korrektorlangan. Ushbu avtomobil oynalari CD, gidravlikali rulga ega ekan. Variantga bermaymiz deyishyapti. Qolgan ma'lumotlarni telefon orqali gaplashib olaverasiz. Oshiqcha ma'lumotga kelmaymiz. 4490 dollar, ya'ni 4490 dollar narx qo'yishgan. Menimcha 4400 ga mo'ljallab 4490 deyishgan. Bu avtomobil Samarqand viloyatiga qarashli. Qadrli obunachilar, bugun mana sizga tayyorlab qo'ygan mashinalarimiz shulardan iborat edi. Nima deysiz, mashinalarimiz sizga ma'qul keldimi? Albatta, agar ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariyada iltimos ma'qul kelyapti, biz shunga qarab ish ko'ramiz. Ma'qul kelmayapti, mana bunday kamchiliklari bor desangiz, albatta, inshaalloh, ushbu kamchiliklarni ham bartaraf etishga harakat qilamiz. Yana bir bor, videorolikimiz so'ngida aytib o'tsak, kimda mashina bo'lsa, ekraningizda Telegram manzilimiz turibdi. Bemalol biz bilan bog'laning. Kanalga obuna bo'lmagan albatta podpisasini bosib, bizni qo'llab-quvvatlab, like bilan ham qo'llab-quvvatlab yuborishingizni iltimos qilib qolamiz. Sizlar bilan ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling, salomat bo'ling.